Farg'ona davlat universitetiga kirganlaring bilan tabriklayman. Aklimizda gap bor. Qushlarning ketishiga emas, kelishiga qaradik. Sizni kanalingizga shu litseyda o'qib yurgan paytimizda obuna bo'lganman. Bilagi zo'r birni yengar, bilimi zo'r mingni yengar. Harbiy ta'lim fakulteti hamda jismoniy madaniyat fakulteti birinchi kurs talabalari O'zbekistonda, dunyoda eng yetakchi bo'lgan Farg'ona davlat universitetiga o'qishga kirganingiz bilan tabriklayman. Hammalaring bir-birlaringni hurmat qilib, bir tanim, bir jon bo'lib, o'rtoq bo'lib, do'st bo'lib, qizlar dugona bo'lib, mana shu talabalik oltin davrim degan chiroyli yoshligida eng gullagan payt. Mana shu narsani, mana shu baxtni qadriga yetishlaring kerak. Kamondan o'q otish turi bo'yicha O'zbekiston chempioni, master sporti. Prezidentimizning farmoni bilan davlat granti asosida Farg'ona davlat universitetiga o'qishga qabul qilindim. Farg'ona shahar 21 maktabda bitirganman. Dunyo bo'yicha top 1000talikka kirgan universitetda o'qiyotganimdan faxrlanaman. Bizga yaratilgan sharoitlar uchun yurtboshimizga hamda universitetimiz rahbariga o'z tashakkurimni bildirmoqchiman. Bizning fakultetimiz talabalaridan yetuk kadrlar, chempionlar, olimpiada g'oliblari chiqadi deb sizga va'da beraman. Bundan bag'iga to'xtamasdan rivojlanamiz. Shijoatni ko'rdilaringmi? Bir kun keladi, shu mashaqqat, mehnatingiz rohatini ko'rasiz. Yoshligimdan o'sha sportning to'ro milliyaki kurashi sport turi bilan shug'ullanib kelganman. Bir qator yutuqlarga erishganman. Shu jumladan Nukus shahrida o'tkazilgan 2021 yilda O'zbekiston chempionati yoshlar o'rtasida 3-chi o'rinni olib, sovrindor bo'ldim. 2023 yil o'tgan yili Navoiy shahrida o'tkazilgan o'smirlar o'rtasida O'zbekiston chempionatida faxrli 1-chi o'rinni olib, O'zbekiston chempioniga aylandim. Bitta tilni mukammal bilishlaring kerak. Dunyoni eshigiga ochiqsizlar. Mana hozir prezidentimiz keyingi 8 yilda xalqaro maydonda ochib berdi bizga.